Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Navbatdagi uyimiz Toshkent tumani, Oltintepa mahallasi, Xurmozor ko'chasida joylashgan. Shunday yangi Toshmiy postdan 4 km kirganda bu uyimiz 3 sotix 7 xonadan iborat. Hozir kiruvrishdan boshlab bitta tushuntirib o'tib ketaman. Bu yerda kiruvrish darvoza xonamiz joylashgan. Bu yerga bemalol 3 ta 4 ta mashina sig'adi. Bu binoyimizni ko'rib turganingizdek korobka holatida 80% bitgan, 100% pishgan g'ishtdan ko'tarilgan. Xolimizdan bu yo burchagida bo'lsa, xolimizani sanuzeli joylashgan. Bu yerdan bo'lsa podvalga tushiladi. Bitta xonamizani, ya'ni oshxonamizani tegi podvaldan iborat. Xolimizani o'rtasida bo'lsa, ozgina yeri ham bor. Bu yerdan foydalanib, bemalol zelenoy zona qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Uyimizga mana shunaqa chiroyli qilib eshik romlar ham o'rnatilgan. Hozir uyimizani ichiga kirib, xonalari bilan tanishtirib o'taman. Uyimizga kirishimiz bilan bu yerda xol joylashgan. Hamma xonalarimizga razdelni bitta xol orqali kiriladi. Mana shu xolimizni o'zida bemalol oila davrasida pashtiniyamni ovqatlanib o'tiradigan divanli zona qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Bu yerdan bo'lsa ikkinchi qavatga chiqib ketiladi, lekin ikkinchi qavatga chiqishdan oldin men sizlarga birinchi qavatdagi xonalarni ko'rsatib o'taman. Uyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonda bu yerda oshxonamiz joylashgan. Mana shu oshxonamizni o'zida bemalol ovqat tayyorlab va ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Va boy aytayotganimdek, mana shu oshxonamizni o'zini tegi podvaldan iborat. Bu yerda birinchi qavat uchun zal joylashgan. Uyimizda sifatli qurilish mollari ishlatilgan. Qavatlarimizni orasiga bo'lsa plita qo'yilgan. Uyimizdan elektrik ishlari bitgan. Bu yerda bitta spaylamiz joylashgan. Bu yerda birinchi qavat uchun sanuzelimizda joylashgan. Hozir ikkinchi qavatdagi xonalarni ham ko'rsatib o'taman. Ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan ham bu yerda xol joylashgan. Bu xolimizni ham oila davrasida dam olib o'tiradigan divanli zona qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Televizorga kabel va rezetka ham qo'yib ketilgan. Chiqishimiz bilan chap tomonda bo'lsa bitta rozetelskaya spaniyamiz joylashgan. Uyimizda gaz, svet, suv hamma sharoitlar bor. Kanalizatsiyaning o'rniga bitta kolodets qilingan va bu kolodetsimiz uyimizdan tashqarisida joylashgan. Bu yerda bo'lsa ikkinchi qavat uchun zal joylashgan. Bu yerda ham bitta xonamiz joylashgan spalni yoki bitta kabinet qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Bu yerda ham bitta detskaya spalniyamiz joylashgan. Bu yerda bo'lsa ikkinchi qavat uchun общий санузелimiz joylashgan va bu yerda ham bitta detskaya spalniyamiz joylashgan. Mana shunaqa korobka holatida uy qidirayotganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Hozir ko'chaga tushib bitta mahallamizni ham ko'rsatib o'taman. Bu yerda uyimizdan tashqaridan ham bitta ko'rinishi, atrofda barcha sharoitlar bor. Ko'rib turganingizdek, ikkita yonma-yon uy, ikkala uy ham deyarli bir xil korobka holatida, faqat mana shu uglovoy qismda joylashgan uyimiz 5 xonadan iborat. Katta yo'lga ham yaqin joyda joylashgan. Mahallamiz ham juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla. Ikkala uylarimizni ham tashqarisida mana shunaqa zelenoy zonaga joy tashlab ketilgan va boy aytayotganidek elektrik ishlari bitgan. Mana shunaqa zamonaviy shotchiklar ham qo'yilgan. Aka-uka, oshna og'ayni yoki yonma-yon yashashni xohlaydiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Bu uylarimiz yoqqan bo'lsa, like bosinglar va o'z fikringlarni kommentariyalarda qoldiringlar.